Avtomobil mashinasini minadigan haydovchilar. Mana qarang. YouTube'ga qo'yaman buni. Mana. Mana. 1.6 Nexia'mizda 1.6 Nexia'dan mana shunday narsa chiqyapti. Dabdaba qilar ekanda buni. Buni stulni olgan bu yoqlar. Oshini ham bo'lsa. Bu ko'rganlar like bossa, hamma ustalar tarqatilib ketadi. Bu zavodskoymi qo'yilganmi? Tayyorganman deyapman. Qaytdi mayli, hali chatilmabdi, ochilmabdi. Mana shunday holatni ko'rganmisizlar? Ha? Manaki. 1.6 Nexia 2. Endi konkretно po'rilab ishlaydi, men Nexia'ga o'xshab. Ha? Дыхание si ochiq bo'ladi.